Xolodilnikning bir burchagida qurib yotgan lavashilla bo'lsa, chiqazili zo'r narsa o'rgataman. Idishga tuxum, sut, yog', ozgina tuz solamiz, yaxshilab aralashtiramiz. Chopperga bitta piyoz, svetofor bolgarskiy va seldir solib maydalab olasizlar. Bunga bitta chesnok bilan pomidor ham solasizlar. Menda xolodilnigimda pomidor bilan chesnok chiqazilgani uchun shuni solib 250 gram qiymaga solamiz. Ziravorlardan xohlaganingizni solib, shunaqa listga pergament solib, o'sha quriganidan sinib ketayotgan lavashilani solamiz va birinchi tayyorlab olgan suyuqligimizni suramiz. 3 qavat bo'lishi kerak. Har bir qavatiga shu suyuqlikni solib, oxirida ham yaxshilab surib, tayyorlab olgan nachinkamizni ham solib, bir tekisda qoshiqda tekislab chiqamiz va duxovkada 200 gradusda pishirib olamiz. Issiqligida sirlarimizni cho'rkadan chiqazib, qo'yib chiqamiz. Ustiga ko'k piyozlarni sepamiz. Buni ovozlarini qaranglar, qanaqa qisir-qisir bo'lib chiqadi. Albatta buni iftorga suyu ovqatlar bilan tayyorlab beringlar. Lavash qilmaganinglar uchun uydagilar sizlarni duo qiladi.